Xo'p, biznes qilayotganda ko'pchilik yo'l qo'yadigan xatolardan bittasi, juda ham ko'pchilik qiladi shu ishni. Birinchi navbatda tovar, ya'ni mahsulot tanlashda. Ikkinchisi, bu mahsulot tanlagandan keyin kimni sotishim kerak, ya'ni mening mijozlarim kim va ularga qanaqa sotishim kerak degan savollarga javob topmasdan ish boshlashadi. Qachonki siz birinchi, ya'ni tovar tanlamasdan klientlarni, ya'ni kimni sotishim kerak degan va unga qanaqa sotishim kerak degan savollarga javob bermasangiz, hech qachon ish boshlamaydi. Tushundira olaman? Kichkina kishini olib kelib ko'ringlar, beringlar, u sotib olsin. O'sha kichkina bo'lsa ham sotib olsin.